Hop demek 71. misalımızda tengsizlikning bütün sonlardan iborat nechta yechim bor deyilyapti. İborat nechta yechimi bor deyilyapti. Hop endi. Mana bu kosinus 5pi taqsim 6 ekan. Uni soddalashtirib qolamiz. Ya'ni kosinus hop 5pi taqsim 6 ni men yozishim mumkin 2pi minus pi taqsim 3 deb. Doğru mu? Bunu maharaj versem 6pi minus pi. 5pi taksım 6 kalı. 5pi taksım 3 kalı. Demek 1 kalı. Hop, kosinusun hastası göre kosinus kavs içinde 2pi misal için minus x bulsa bana şu nersi deyken ne bu geledi? Hastası göre kosinus x gel. Demek min ham bana şunu yazışım mümkün eken kosinus pi taksım 3 deyip. Hop, kosinus pi taksım 3 deyken 60 gradus deyken. 60 gradusda kosinusimiz 1 taksim 2 geting. 1 taksim 2 geting. Endi bu 1 taksim 2 teng bo'lsa, hop, logaritm 4 asosga ko'ra qavsning ichida 2 minus ildiz ostida x plus 3 nima bo'ladi? Kichik 2 ko'paygan 1 taksim 2 ga teng ekan. Hop, endi mana bu bilan mana bu ketsangiz 1 ga teng bo'lib qolar ekan. Shartga ko'ra mana buni katta nol deyishim kerak, to'g'rimi? 2 minus ildiz ostida x plus 3 katta noldan. Bu birinchisi. Hamda ildiz qatnashganligi uchun bu nechida? X plus 3 ni katta yoki teng 0 degan shartni ham kiritib qo'yaman. Endi mana shu ikkita holat bo'yicha tekshiramiz va mana buni ham tekshirib qo'yishimiz kerak. Bu tomonda 1 qolsa, mana bu 4 ni bu tomonga o'tkazib yuborsam, 2 minus ildiz ostida x plus 3 nima qoldi? Kichik 4 ga teng. Hop, ilk mana buni tengsizlikning bu yoqiga 4 ni esa u yoqqa olib o'tsak, ildiz ostida x plus 3 nima qoladi? Katta minus 2 dan. Hop, bu minus 2 dan kattaligi to'g'ri. Endi shundayligicha qoldiramiz, chunki bu minus bo'lib qoldi. Asosiy e'tiborni mana bu ikkosiga qaratsak bo'ldi. Hop, endi aniqlanish sohasiga ko'ra x ning x nima? Katta yoki teng minus 3 dan. Hop, x ning o'rniga minus 3 dan kattaroq qiymat bersam, mana bu yerga misol uchun minus 2 berayin. Ildiz ostida 1 paydo bo'ladi. 1 chiqsa undan katta albatta minus 2 dan. Demak, qanoatlantirar ekan bu shartni aniqlanish sohasi. Xo'p, endi aniqlanish sohasiga ko'ra x katta yoki teng minus 3 dan va mana buni ham hisoblaymiz endi. Xo'p, buni tengsizlikning bu yoqqa olib o'tsam, ildiz ostida x plus 3 nima qoladi? Kichik 2 dan. Har ikkala tomonni kvadratga oshirib borsam, x plus 3 nima kichik 4 dan. Bu yerda x nima kichik 1 dan. Demek, endi oraliqqa qo'yamiz. Hop, mana bu yerda 1 bor, mana bu yerda esa minus 3 bor. Minus 3 dan katta yoki teng ekan, 1 dan esa kichik ekan. Natijada oraliq yechim minus 3 dan 1 gacha degan. Endi shartga ko'ra tengsizlikning butun sonlardan iborat nechta yechimi bor deyilyapti ekan. Hop, minus 3 kiradi butun songa, minus 2 kiradi butun songa, minus 1 kiradi butun songa. Hop, hamda 0 ham kiradi butun songa. Demak, nechta ekan? 4 ta degan javob bo'lar ekan, aziz do'stlar. 4 ta deyilgan javob esa mana B javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 72-chi misolimizda tengsizlik neching deyilyapti? Endi mana bu 1 taqsim 2, mana bu esa 1. 1 ni men yozishim mumkin 1 taqsim 2 ning 0-chisi deb, to'g'rimi mana buni? Yozishim mumkin, misol uchun taqsim 2 deymanda, mana shuni 0-chisi deb yozib qo'ysam, misol uchun. Mana shu nimaga teng? 1 ga teng dastlab qol qaytyapti. Demak, hop, mana bu ko'rsatkichli tengsizliklarga ko'ra, mana bu 1 dan kichik bo'lsa, asosan mana bu son. Nima bo'lardi? O'rtadagi tengsizlik holati o'zgarardi, ya'ni quyidagicha bo'lib qoladi. Hop, logaritm hop 0.2 asosga ko'ra logaritm hozir logaritm hop 2 asosga ko'ra hop 9 x plus 6 taqsim nima edi? 9 x kvadrat hop plus 2 mana shu holat va katta emas endi kichik bo'lib qoladi 0 dan. Hop, endi mana shu holatga yetib keldik. Endi dastlab mana bu sonlarni 0 dan katta degan aniqlanish sohasini topib qo'yamiz. Ya'ni 9x plus 6
Taksam 9x kvadrat plus 2. Nima deyman shuni katta 0 dan degan shartni kiritib qo'yaman. Xo'p, buni xo'p, aniqlang sohani topa oladigan bo'lsak, suratni 0 ga teng. Mana bu mahraj nima son bu son? Doim musbat son. Eng kichik holatda 2 ga teng bo'la oladi. Qolgan hamma vaqtlarda 2 dan katta qiymatlarga erishadi. Demak, bu yerda asos nimaga sabab? X kvadratligi uchun. Demak, asosni tashlab yuboramiz. Albatta 0 dan katta. Demak, biz asosan 9x plus 6 ga e'tiborni qaratsak bo'ldi ekan. Ya'ni mana shu narsa 0 dan katta bo'lsa bo'ldi. Xo'p, bunga ko'ra nima bo'ladi? Mana bu 9 emas, 6 hozir. Xo'p, endi x ni topsam bu yerdan x katta, 6 bu yoqqa o'tsa minus bo'lib o'tadi, 3 ga bo'lib borsam 2 taqsim nima bo'lib qoladi? Mana bu 3 bu yoqqa o'tsa 9 3 bo'ladi. Demak, 3 taqsim 2 bo'lar ekan minusdan. Mana shu holatga yetib keldi bu. Endi mana bu logaritmning asosi nima bu? 1 dan kichik. 1 dan kichik bo'lsa, mana buni bu yoqqa o'tkazayotgan vaqtimda mana bu nima bo'lib qoladi? Bu ham ishora o'zgaradi. İşare emas, tengsizlik holati o'zgaradi. Ya'ni logaritm 2 asosga ko'ra 9x plus 6 taqsim 9x kvadrat plus 2. Nima bo'ladi endi? Katta 1 dan bo'lib qoladi. Mana shu holatga yetib keldik endi. Endi 2 ni o'tkazib boramiz bu yoqqa. 2 ni o'tkazib borsak 9x plus 6 taqsim hop 9x kvadrat plus 2 katta nimadan? 2 ning birinchi darajasi 2 dan. Mana shu holatga yetib keldi endi. Endi mana shu holatga yetib kelgan bo'lsa nima qilaman? 2 ni bu yoqqa olib o'taman. Olib o'tsam 9x plus 6 taqsim 9x kvadrat plus 2 minus 2 va katta 0 dan. Endi bu yerda maraj beraman. Mana buni bunga ko'paytirsam, hop 9x plus 6. Hop buni bunga ko'paytirsam minus 18x kvadrat. Hop 2 ni 2 ko'paytirsam minus 4 taqsim nima bo'ladi? 9x kvadrat plus 2. Nima bo'ldi? Katta 0 dan. Mana shu yerda mahrajni nima deyman, tashlab yuboraveraman. Chunki bu har doim 0 dan katta. Biz asosan e'tiborni suratga qaratamiz. Xo'p, suratda ko'rib turibmizki, x kvadratning oldi minus turib, shuning uchun minus 1 ni ko'paytirib boraman. Ko'paytirib borsam 18x kvadrat mana bu 9x ning nimasi nima bo'ladi? Minus 9x ga aylanib qoladi. Minus 9x. Hop, mana bu 6 dan 4 ketadi, 2 qoladi. Minusga ko'paytirgan vaqtimda minus 2 bo'ladi bu. Va nima? Kichik 0 dan bo'lib qoladi. Hop, buni diskriminantga qo'yib hisob-kitob qilamiz. X1 shunda nimaga chiqadi? Hop, X1 chiqadi shunda. Hop, hop, hop. Mana unga 9 bo'lsa, u bo'ladi. Bittasi 2 taqsim 3 chiqadi. X2 esa nima chiqadi? Minus 1 taqsim 6 chiqadi. Diskriminatni aniqlashga vaqt ketkizib o'tirmadim. Menimcha hamma diskriminatni aniqlashni biladi buni. Xo'p, mana shu ikkita yechim kelib chiqdi. Xo'p, endi mana shuni oraliqqa qo'yaman. Mana bu yerda 2 taqsim 3. Bu yerda esa minus 1 taqsim 6. Xo'p, 2 taqsim 3 dan, misol uchun 2 taqsim 3 dan kattaroq son necha bersam bo'ladi? Xo'p, misol uchun ixtiyoriy son berish mumkin. Misol uchun 1 bersam kattaroq bo'lgan. Mana bunga nima bo'ladi? 18 minus 9. Aytsam 9. Demak, musbat ekan-a? Musbat. 0 bersam minus 2 qoladi. Manfiy bu yoqda ham albatta musbat. Endi shartga ko'ra qaysi oraliq yechim? Mana bu oraliq yechim. Minus 2 taqsim 3 qayerda? Mana bu yerda joylashgan u. Demak, mana bu yerga kirmaydi. Demak, minus 1 taqsim 6 dan plus 2 taqsim 3 gacha degan yechim bo'lar ekan, aziz do'stlar. Xo'p, bunday deyilgan javob esa qaysi javobda keltirilgan? Mana ko'rib turibmizki, D javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, demak 73-chi misolimizda mana bu 10 asosga 10 logaritmni shundaylik tashlab yubora olmaymiz, chunki bizga mana bu minus 2 xalaqit qiladi. Xo'p, unga o'zgartirish kiritamiz. Ya'ni 10 ning darajasida logaritm, ya'ni log degani bilasizlar, 10 asosga ko'ra logaritm degani, ya'ni x minus 2 bo'lsa mana bu.
Hop mana bu minus 2 ni men quyidagicha yozib olaman. Log deyman da, ya'ni only logarithm deyman da 100 deb olaman. Mana bu nimaga teng? 2 ga teng. Tushib ketmaydi, minus 2 hosil qila beradi kichik 4 dan. Hop logarifmlar o'rtasida minus ishora bo'lsa nima bo'lardi ular? Bo'linma ko'rinishda bo'lsa bo'lardi qiymatlarni. Demak 10 ning darajasida only logarithm x minus 2 taqsim nima bo'ladi? 100 bo'lib qoladi demak. Kichik 4 dan. Hop 10 asos 10 darajasida only asosga ko'ra logarifm bo'lsa tashlab yuborardik bilasizlar. Faqatgina mana bu x minus 2 qoladi, taqsim 100 qoladi. Kichik 4 dan. 100 ni proporsiya qilib mana bu yerga ko'paytirib yuborsam x minus 2 nima bo'ladi? Kichik 400 dan bo'lib qoladi. Hop endi 2 ni bu yoqqa o'tkazsam x kichik nechidan? 400 ni 2 dan bo'ladi. Hop, endi bu birinchi tengsizligimiz ekan. Dastlab mana buni nima deb qo'yishimiz kerak edi? Qasning ichida turgan x minus 4 2 ni aniqlanish sohasini topib qo'yishimiz kerak edi. Ya'ni x minus 2 nima doim 0 dan katta bo'lsin degan shart kiritib qo'ygan bo'lishimiz kerak edi. Hop, endi ana shuni kiritamiz. Bu holatda nima bo'ladi? X katta 2 dan. Hop, sonlar o'qiga qo'yadigan bo'lsak, mana bu yerda 2 joylashdi deylik. 2 dan katta ekan. 400 ni 2 dan esa 400 ni 2 dan kichik ekan. Hop, shartga ko'ra endi mana shu oraliq yechim bo'lyapti. Endi shartga ko'ra tengsizlikning eng katta butun yechimini toping deyilyapti. Hop, 402 ni ola olmaymiz, kirmaydi. Undan sal kichikrog'i mana bu yerda 401 turadi. Esa mana shu eng katta butun yechim bo'ladi aziz do'stlar. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Endi bu misolimizda avval qavsning ichida turgan qiymatni 0 dan katta degan shartni qo'yib qo'yamiz. X minus 3 katta 0 dan. Hop, bu holatda x katta 3 bu yoqqa o'tsa 2 ga bo'lib borsam 1 yarim dan. Hop, mana shundan katta degan ekan. Hop, endi yana ikkinchi holatda mana bu asosni 1 dan kichik bo'lganligi uchun mana bu tomonga o'tkazib 1 taqsim 3 ning 1-chi darajasi deb yozsam o'rtadagi ishora tengsizlik holati qanday o'zgaradi? Teskari holat to'g'ri qoladi, to'g'rimi? 2 x minus 3 endi kichik nimadan? 1 taqsim 3 dan. Hop, bu yerdan 2x kichik 1 taqsim 3 plus 3. Endi mana shu holatga keldik. 2x kichik. Maraj bersak mana bunga 3 tegadi. 3 ni 3 ga ko'paytsak 9, 1 ni qo'shsak 10, 10 taqsim 3. Mana bu 2 bilan 10 ni qisqartirsak bu yerda x kichik nima? 5 taqsim 3 dan. Hop, endi 5 taqsim 3 dan kichik, 1 yarim dan katta. Endi shartlarimizda bunaqa ko'rishda bermagan ekan. Hop, x katta 3 taqsim 2 bo'lsa, buni nima deb olsam bo'ladi? X katta nimadan? Hop, buni bo'lsam 1 butun 1 taqsim 3 dan. Demak, 1 butun 1 taqsim 3 dan katta ekan x, kichik ekan mana buni bo'lsam 3 ga 1 butun 2 taqsim 3 dan. Mana shunday ko'rinishda javoblar berilgan ekan aziz do'stlar. Hop, bunday deyilgan javob esa qaysi javobda keltirilgan? Mana bu 2 3 emas edi, kechirasizlar. Mana shu yerda yana xato ketdi dedilaringiz. Mana bu 2 edi-ku. Chalib turadi odam. Xo'p, demak A javobda ekan aziz do'stlar mana. Xo'p, demak 75-chi misolimizda tengsizlik neching deyilyapti. Dastlab mana bu logaritmning oldida turgan x plus 1 ni 0 dan katta degan shartni kiritaman. X plus 1 katta 0 dan. Bu holatda x katta minus 1 dan. Hop, demak x katta minus 1 dan bo'ldi. Hozir x katta minus 1 dan bo'lgan bo'lsa mana shu holatda endi mana bu logaritm 8 asosiga ko'ra 16 ni 8 nima deyman? 2 ning kubi deyishim mumkin, to'g'rimi? 2 ning 3-chisi. 3-chi darajasi mana bu tomonga o'tganda 1 taqsim 3 bo'ladi. 1 taqsim 3 esa mana bunga kubinchi darajali ildiz bo'lib o'tadi, to'g'rimi? Yozaman shuni. Logaritm 2 asosga ko'ra kubinchi darajali ildiz ostida x plus 1 nima kichik? Logaritm 2 asosga ko'ra kubinchi darajali ildiz ostida 16 bo'lib qoldi. Endi mana bu bilan mana buni tashlab yuborsam bo'ladi, to'g'rimi? Kubinchi darajali ildiz ostida x plus 1 nima kichik? Kubinchi darajali ildiz ostida 16 dan. Kub daraja bo'lganligi uchun har ikkala tomonning kublarini qisqartirib yubordim desam ham bo'laveradi, darajaga oshirib yubordim desam ham bo'laveradi. X plus 1 nima kichik 16 dan. Bu yerdan x kichik nimadan? 15 dan bo'lib qoladi aziz do'stlar.
Demek x'imiz 15'den küçük, minus 1'den katta ekan. Hop, minus 1'den katta yu, 15'den küçük degan cevap ise qaysi cevapta keltirilgan aziz dostlar? Mana ko'rib turibmiz ki, y cevapta keltirilgan. Hop, demek 76. misolimizda qasning ichida turgan 4 x minus 3'ni katta 0'dan deyman. Bu holatda x katta nimadan 3 taqsim 4'dan bo'ladi. Hop, 3 taqsim 4'dan katta holat kelib chiqdi. Endi mana shu holatda mana bu x'ni nima deyman? Katta 0'dan hamda x deg emas 1'ga degan shartni ham kiritaman va 2'ni mana bu tomonga o'tkazib x'ning 2 darajasi deb yozib boraman. Shunda 4 minus 3 katta yoki teng mana buni x bor-a. Hop, katta yoki teng 2 kechirasiz 2 emas. X'ning darajasi 2 bo'ladi. X'ning darajasida 2. Hop, bu yoqqa olib o'tsam, bu qolgan qiymatlarni x kvadrat minus 4 x plus 3 nima bo'ldi? Kichik yoki teng 0. Mana shu holatga yetib keldik endi aziz do'stlar. Buni diskriminantga qo'yib hisoblaymiz. Diskriminant ildiz ostida 4 ning kvadrati 16, minus 4 ni plus 3 ko'paytsak minus 12, ayirsam 4, ildizdan chiqarsam plus hamda minus 2 chiqadi. Hop, shunda x1 teng bo'ladi. 4 plus 2 qo'shsam 6, 2 ga bo'lsam 3, x2. Hop, 4 dan 2 ni ayirsam 2, 2 ga bo'lsam 1. Demak, 3 1 degan yechimlar kelib chiqdi. Endi mana shu uchun oraliqqa qo'yaman. Mana bu yerda 3 joylashgan, mana bu yerda esa 1 joylashgan. Hop, 3'den kattaroq bo'lsa, misol uchun 4 sonini bersam, mana shu tengsizligimizga 4 kerak, 4 16 minus 16 ayirsam plus 3 qolar ekan, musbat. Hop, 2 bersam manfiy, 0 bersam musbat. Endi shartga ko'ra qaysi oraliq? Manfiy oraliq yechim mana bu yer. Endi 0 qayoqda? 0 bu yoqda, katta bo'lsin deyapti. Undan katta 1 katta bo'ldi deyapti. Hop, 3 taqsim 4 ham bu yer, mana bu yerda. Demak, kirarkan bu yerda mana bu oraliq yechim bo'lar ekan, to'g'rimi? 1 bilan 3 ni oralig'i. Hop, o'z odatga ko'ra 1 ni kiradi degan figurali qavs deb belgilashimiz kerak edi, lekin mana bu yerda teng emas, 1 ga deyilgan shart kiritganligi uchun 1 ni oddiygina qavsda, 3 ni esa mana bunday kiradigan qavsda belgilab boramiz. Endi shartga ko'ra x ning natural sonlar to'plamiga tegishli ildizlar yig'insini toping deyilgan. Hop, 1 kirmasa nechi bor? 2 bor o'rtasida, plus 3 bor. Qo'shsam 5. Demak aziz do'stlar, 5 degan javob bo'lar ekan. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak 77-chi misolimizda dastlab mana bu x lari turibdi. Nima deyman? 0 dan katta degan shartni kiritaman va suratni 0 ga teng, mahrajni esa teng emas, 0 deb hisoblayman. Suratni 0 ga tenglasam, logarifm 2 asosga ko'ra x teng bo'lib qoladi 2 ga, to'g'rimi? Bu holatda nima teng bo'ladi? X teng 2 ning 2-chi darajasi 4 ga teng. Hop, 4 ga teng bo'ldi. Endi mahrajni teng emas, 0 deyman. Logarifm 2 asosga ko'ra x teng emas, 4 ga qo'yib kelsa 4 ga. Hop, bu yerda x teng emas, 2 ning 4-chi darajasi 16 ga. Hop, x'imiz 4 ga, hop, 16 ga teng bo'la olmas ekan. Lekin nima 4 ga teng bo'lar ekan. Hop, oraliqqa qo'yadigan bo'lsak, mana bu yerda 16 bor deylik, bu yerda esa 4. Hop, endi hop, 16'dan kattaroqsa, misol uchun 17 sonini bersam bu yerga, nima bo'ladi? Logaritm 2 asosga ko'ra 17, bab 4'dan kattaroq son chiqadi, to'g'rimi? Demak, surat musbat, mahraj ham musbat. Hop, demak, musbat bo'lsa, undan keyin misol mayda 8 berin, hisoblash uchun oson. Logaritm 2 asosga ko'ra 8 3 ga teng, surat musbat, mahraj esa manfiy. Demak, mana bu yer manfiy ekan. Hop, endi mana bu yerda oddiygina 1 berayin, suratda mana bu 0 bo'ladi, minus 2, mahraj esa minus 4 hosil bo'ladi. Ular ikkalovi plusni hosil qiladi. Shartga ko'ra qayerda yechim? Mana bu oraliq yechim bo'lyapti, manfiy oraliq. Endi bu yerda hop, nima bo'lyapti? X 0 dan katta bo'lyaptimi? Bo'lyapti albatta, bajaryapti. Demak, 4 dan 16gacha degan javob bo'lar ekan. Mana bu 16 kirmaydi, 4 esa kiradi aziz do'stlar. Hop, endi shartimizga ko'ra tengsizlikning yechimlaridan nechtasi tub sonlardan iborat deyilyapti ekan-a? Nechtasi tub sonlardan iborat? Hop, mana bu 4 dan kattaroq tub son nechi bor? 5 bor, 7 bor, hop, 11 bor, 13 bor. Hop, 14 yo'q, 15 emas. Hop, undan keyin 17 keladi, u kirmaydi. Demak, nechta ekan mana aziz do'stlar? 4 ta degan javob bo'lar ekan. 4 ta degan javob esa mana C javobda keltirilgan.
Hop demek 78. sorumuzda ko'rib turibmizki, mana bu modda turibdi. Mana bu yerda shart esa kichik yoki teng bo'lib turibdi. Bu esa 0 dan kichik bo'lolmaydi. 0 ga teng bo'lib qolishi mumkin, lekin 0 dan kichik qiymat chiqmaydi moduldan. Shuning uchun modulda turgan x minus 8 ni nima deyman? Katta yoki teng 0 deyman. Hop. Bunga ko'ra nima chiqadi moduldan? X minus 8 o'zi chiqishi mumkin shunday holatda. İkinci halde ise minus, kalsiyede x minus 8 çıkışı mümkün. Katta yoki teng 0. Hop, bu halde ne bo'ladi? X katta yoki teng 0'dan. Mana bu minusni mana bu yerga ko'paytirib borsam minusga ve 8'ni bu yoqqa olib o'tsam, x endi kichik yoki teng bo'lishi mümkün. 0'dan emas, mana bu 8 edi. 8'dan. Mana shu ikkita holat kelib chiqdi. Endi 0'dan 8'dan katta ham kichik ham bo'lursin ekan, faqatgina 8'ni ham o'zini ham olaverarkanmiz, xohlagan qiymatni berursin ekanda, baribir 0'dan katta yoki teng degan shartni bajararkan bu. Xo'p, endi bu holatda ikinci navbatda mana bu qavsning ichida endi nima bo'lishga majbur? 0'dan kichik yoki teng bo'lishga majbur. Demak, hisoblaymiz. Logarifm bu yerda logarifm 5 asosga ko'ra qavs ichida x kvadrat minus 3 x plus minus 4 ekan, minus 4 va plus mana bu 2 ni mana bu yerga tushiraman. Tushursam mana bu nima bo'ladi? 1 taqsim logarifm 3 asosga ko'ra bo'ladi. Ana shu 1 taqsimni yo'qotsam nima bo'ladi? Logarifm 0.2 asosga ko'ra bo'ladi, to'g'rimi? Ko'paytirilgan logarifm 0.2 asosga ko'ra 3 bo'ldi. Hop 0.2 ni men yana boshqacharoq ko'rinishda yozishim mumkin. 1 taqsim 5 deyishim mumkin. Yoki bo'lmasa 5 ning minus 1 darajasi ham deyishim mumkin. 5 ning minus 1 darajasi deb yozib oldim. Va buni nima dedim? Kichik yoki teng 0 degan shartini ham kiritib qo'ydim. Hop, endi dastlab mana buni aniqlanish sohasini topib olaylik. Logaritm qabul qila oladigan sonlarni. Hop, unga ko'ra x kvadrat hop minus 3x minus 4 nima bo'lsin? 0'dan katta bo'lishga majbur. Endi buni diskriminantga qo'yib hisoblaymiz. Diskriminant. Izohda 9'ning kvadrati, 3'ning kvadrati 9, minus 4'ni plus 4 ko'paytirsam plus 16, qo'shsam 25, izdan chiqarsam plus hamda minus 5 chiqadi. Shunda x1 teng bo'ladi 5 plus 3, qo'shsak 8 2 ga bo'lsam 4 ga. X2 3'den hop, minus 5 bo'lsa minus 1. Minus 2 ayrısı 2 ga bo'lsa minus 1. Demek 4'ü minus 1 degan ildizler kelib chiqarkan. Hop, bu uchun oralıqqa qo'ysam. Mana bu yerda 4, mana bu yerda esa minus 1 bor. 4'ten kattaroqsam, misol 5 bersam tengsizligimizga. Hop, 5 ning kvadrati 25, minus 15 ayrısam 10. Demek musbat bo'larkan, 4 ayrilganda ham. 0 bersam minus 4 qoladi, manfiy, manfiy son bersam musbat. Endi qaysi oraliq? Mana bu tomonlar yechim bo'lyapti, musbat tomonlari. Endi bu uchun shundaylikcha turib turadi. Ikkinchi holatda mana bunga asosiy e'tiborni qaratamiz. Hop, mana bu minus 1 ni mana bu yerga o'tkazib yuborsam nima bo'ladi? Minus 2 ko'paygan logaritm 5 asosga ko'ra 3 bo'ladi. Ana shu 2 ni esa mana buning darajasiga chiqarib yuboraman. Va tengsizlikning u tomoniga nima qilaman? Obitni tashlayman. Minus bu minus bir qo'ysa plus bir o'tib qoladi, to'g'rimi? Yozaman. Logarifm 5 asosga ko'ra qavsning ichida x kvadrat minus 3 x minus 4 kichik yoki teng nima qoldi? Logarifm 5 asosga ko'ra nima bo'ldi? 3 ning kvadrat 9 bo'lib qoldi. Mana shu holatga keldik endi bu yerda. Mana shu holatda endi mana shu holatda mana bu bilan mana buni tashlab yuboramiz. Tashlab yuborsak x kvadrat minus 3 x minus 4 va plus 9. Plus 9 bu yoqqa qo'ysa minus 9 deb o'tadi. Ikkovi qo'shilib minus 13 ni hosil qiladi va kichik yoki teng 0. Mana shu holatga yetib keldik endi. Endi buni diskriminantga qo'yamiz. Diskriminant. Hop, ildiz ostida 3 ning kvadrati 9. Hop, min, minus 4 ni minus 13 ga ko'paytirsam nechi hosil bo'ladi? Hop, 4 3 12 ning 2-si 1 yodda 4 kala 1 4, 1 ni qo'ysak 5. Demak 52 ni hosil qilar ekan.
Hop, bunga 9'ni qo'shsak 61. Demek plus hamda minus izohida 61 holat hosil bo'lar ekan. Endi x1 nimaga teng bo'ladi? Birinchi hamda ikkinchimiz. Birinchi va ikkinchimiz. Hop, 3 plus minus ildiz ortida 61 taqsim 2 ga teng. Mana shu holatga yetib keldik endi. Endi mana shu uchun oralig'i olamiz. Hop, u quyidagicha bo'ladi. 3 plus ildiz ortida 61 taqsim 2. Hop, 3 minus ildiz ortida 61 taqsim 2. Hop, endi aziz do'stlar, mana bu 61 dan 8 dan kichik, 7 dan katta bo'lgan son chiqadi. Misol. Hop, demak, bundan 7 dan kattaroq son chiqsa, 3 ni qo'ysam 10 dan kattaroq son, demak 5 dan kattaroq son chiqar ekan bu yerdan. 2 ga bo'lgan taqdirimda ham. Demak, misol uchun mana bu yerda 6 bera olaman, 6 bo'la olmaydi bu. Mana bu tengsizligimizga 6 bersam, 6 ning darajasi 36 -18. Ayırsan plus 18 ve ondan 13 gitken de hem müsbət hasıl bölərken. Hop, bu yer müsbət eken. Endi mana bu yerden ondan küçük olan misal için 4 bereylik, doğru mu? 4 versek 4'nin kvadrat 16, minus 12. Hazır. Demek bu yer minus 12 bulsa, mana bu minus 13'nin hesabıga bu yer minus. Hop, endi bu yoqda. Misol uchun mana bu tomondan minus 5 bersam bunga. Hop, 5 ning kvadrati 25 minus 10 plus 12 ve mana bu ikkita pluslarning hisobiga mana minus 13 hech qancha ta'sir qila olmaydi va bu yer plus bo'lar ekan. Hop, endi plus minus, hop, minus oraliq yechim bu uchun mana bu oraliq. Endi mana shu oraliq yechim bo'lsa bu yerda mana bu 61 dan 7 dan kattaroq son chiqsa, 3 ni ayirsam ham 4 dan kattaroq son chiqadi. Demak, mana bu narsa -2 dan ozgina kichikroq bo'lgan son ekan, ya'ni -2 butun va hokazo nechidir son. Xo'p, demak, mana bu yerda -1 imiz joylashgan ekan, demak, -1. -1 imizning shartiga ko'ra qaysi tomon yechim? Mana bu tomon yechim edi mana. Mana bunga qarasak, e'tiborni qaratsak. Demak, natijada quyidagicha oraliq yechim bo'lyapti ekan, 3 minus ildiz ostida 61 taqsim 2 dan nechigacha? -1 gacha. Mana bu kiradi, lekin kirganining foydasi yo'q, baribir butun son emas. Hop, -1 dan endi -1. Endi 4, mana bu yerdami 4? 4 ham bu yoqni yechim deyotgan. Natijada mana bu 4 bilan bungacha bo'lgan yechim bo'lib qolar ekan va 4 kirmaydi. 4 dan 3 plus ildiz ostida 61 taqsim 2 gacha degan yechim bo'lib qolar ekan. Endi shartimizga ko'ra tengsizlikning yechimlaridan nechtasi butun sonlardan iborat deyilgan edi. Xo'p do'stlar, mana bu -2 butun nechidir chiqsa, mana bu oraliqda -2 o'zi bormi? Bor albatta. Demak, -2 birinchi yechimimiz. Xo'p, mana bu oraliqda 5 bormi? 5. 5 bor. 5 bor. Hop, yana bitta yechimimiz bor. Qaysi yechim bor? Va deb turib figurali qavsda mana bu 8imiz ham turibdi, mana qarab, men olmadingku deb. 8imiz ham bor edi. Chunki u 8 ga teng bo'lgan nuqtada figurali qavs ostida olsak, mana bu 8 minus 8 nima bo'ladi? 0 ga teng bo'ladi. Mana bu qavsning ichidan har qanday son chiqadigan taqdirda ham uni 0 ga ko'paytirsak, mana bu katta yoki kichik yoki teng degan shartni, 0 ga teng degan shartni bajaradi bir marta bo'lsa ham. Demak 8 ning o'zida ham yechim bo'lar ekan do'stlar. 8 ni ham qo'shib olamiz demak bu yerga. Demak -2 5 u 8 degan javob bo'ladi. Bu esa 3 ta deganini bildiradi. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Hop, demak 79-chi misolimizga ko'ra nechta butun son deyapti? Funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli deyapti. Hop, mana shu funksiyamizning aniqlanish sohasiga ko'ra birinchi navbatda ildiz ostida turgan qiymat katta yoki teng 0 bo'lishi kerak. Ya'ni logaritm 0.5 asosga ko'ra qavsning ichida x -2 va +2 nima bo'lishi kerak ekan? Katta yoki teng 0 degan shartni bajarish kerak.
birinchi navbatda. Ikkinchi navbatda esa logaritmning oldida turgan x minus 2 nima bo'lishi kerak? 0 dan katta degan shartni bajarish kerak. Mana shu ikkita tengsizligimizni bajarish kerak bo'ladi. Xo'p, mana bunga ko'ra x katta 2 dan. Endi mana bundan 0.5 nima degani? Xo'p, 1 taqsim 2 ni 1 taqsim 2 degani yoki bo'lmasam 2 ning minus 1 darajasi degani yozib olaman. 2 ning minus 1 darajasini esa logaritmning ortiga o'tkazib boraman. Xo'p, 1 2 ni yozaman. 2 minus logaritm 2 asosga ko'ra qavs ichida 2 x minus 2 katta yoki teng 0 bo'ldi. Logaritmning tengsizlikni bu yoqqa olib o'taman. Shunda nima qoladi? Logaritm 2 asosga ko'ra qavs ichida x minus 2 endi kichik yoki teng 0 bo'lib qoldi. 0 emas, kechirasizlar. 2 bo'lib bu yoqda 0 deyman. 2 bo'lib qoldi. Endi mana bu 2 ni bu tomonga o'tkazib yuboraman. O'tkazib yuborsam nima bo'ladi? X minus 2 kichik yoki teng 2 ning 2-chi darajasi 4 dan 2 ni bu yoqqa o'tkazamanda 4 ga qo'shaman. X kichik 6 dan bu qolay kichik yoki teng 6 dan. Mana shu holatga yetib keldik. Endi oraliqqa qo'ysak, bu yerda 6 bor, bu yerda esa 2 bor. Shartga ko'ra 2 dan katta, 6 dan esa kichik edi. Mana shu oraliq yechim bo'lyapti. Endi shartimizga ko'ra funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli deyapti. Nechta butun son deyapti. Xo'p, endi 2 dan 2 kirmaydi, 6 gacha bo'lyapti. 6 esa kiradi. Xo'p, endi 2 dan kattaroq son 3 bor, 4 bor, 5 bor va 6 bor demak do'stlar. Demak, nechta ekan bu yerda? 4 ta ekan. 4 ta degan javob esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, 80-misolimizda dastlab mana buni 0 dan katta deymiz. Ya'ni x minus 2 bo'lsin kvadrati katta bo'lsin 0 dan. Bu qachon katta bo'ladi? Qachonki x teng bo'lib qolmasa bo'ldi 2 ga, boshqa har doim katta bo'ladi, to'g'rimi? X ni har qanday boshqa manfiy son bersang ham, boshqa son bersang ham bo'ldi, lekin mana bu kvadratning hisobiga musbatga aylanadi, faqatgina 2 ga teng bo'lib qolmasa bo'ldi. 2 ga teng bo'lib qolsa 2 minus 2 0 ga teng bo'lib qoladi. Xo'p, demak, mana bu aniqlandi. Endi mana bu asos 3 mi? Mana bu yoqqa o'tkazib yuboraman. 3 ning 4-chi darajasi qilib yozaman. X minus 2 ning kvadrati kichik yoki teng 3 ning 4-chisi 81 dan yoki bo'lmasam 9 ning kvadrati. 81 ni bu yoqqa olib o'taman. Xo'p, x minus 2 ning kvadrati. Xo'p, 81 ni 9 ning kvadrati deb yozib olaman. Kichik yoki teng 0 dan. Mana buni a, mana buni b deb tasavvur qilsam, ikkita qavsga ajratib ko'raman. A plus b yu a minus b deb xuddi. Xo'p, x minus 2 birinchi plusligi deylik, plus 9. Hamda qanday edi? X minus 2 minus 9 bo'ladi endi. Kichik yoki teng 0. Mana shuni ikkita qavsga ajratib bordim. Endi hisoblayman. Har bir 0 ga tenglayman. Buni 0 ga tenglasam, x bunga buni ketib 7 bo'lib qoladi. X teng minus 7 ga. Xo'p, birinchisidan bunisidanchi x teng nechiga? Bunga bu qo'shilib 11. 11 ga teng ekan demak. Mana shunda ikkita ko'rinish hosil bo'ldi. Endi uni oraliqqa qo'yaman. Bu yerda 11 bor, bu yerda esa minus 7 bor. Xo'p, misol uchun mana bu yerga 12 bersam nima bo'ladi? Mana bu x plus 7 yu, bunisi esa x minus 11 bo'ldi. X minus 11 nima bo'ldi? Kichik yoki teng 0 bo'ldi. Xo'p, 12 bersam mana bu yer musbat, mana bu yer ham musbat, demak musbat ekan. Xo'p, bu yerda 0 bersam bu musbat, bu manfiy, demak manfiy. Manfiy son bersam demak musbat ikkalasi ham. Endi shartga ko'ra kichik yoki teng 0 oraliq, mana bu oraliq yechim ekan. Endi bu oraliqda necha bor? Mana bu yerda 2 turibdi. Xohlasang bu yog'ini ham olaverib, bu yog'ini ham olaverganda faqat meni olmasang bo'ldi deb x turibdi. Shunda minus 7 dan xo'p 2 gacha va 2 dan esa nechigacha? Mana bu 11 gacha bo'ladi. 11 ham kiradi. Mana shu yechim bo'lyapti aziz do'stlar. Endi shartimizga ko'ra tengsizlikni nechta butun sonlarda o'rinli bo'ladi deyilyapti. Mana shu nechta butun sonda mana shu tengsizlik o'rinli bo'lar ekan. Xo'p, necha? Minus 7 bormi? Bor. Minus 7. Xo'p, minus 7. Minus
6 hop minus 5 va hokazo nechigacha boradi oxiri? Minus 1 gacha boradi bu yer, to'g'rimi minusliklar? Hop, endi bu yerda nechta bor? 7 ta bor. 7 ta plus hop, undan keyin nechi bor? Mana bundan keyin 0 bor. Hop, keyin 1 bor. Undan keyin 2 ola olmayman çünkü 2 ga teng emas. 3 bor, 4 bor va hokazo ketdi u yog'i 11 gacha. Hop, mana bu yerdan 11 gacha nechta bor? 11 ta bor dedim, der edim, lekin mana bu yerda 2 yo'q. Shuning uchun 10 ta bor deyman. Bitta o'rtada 0 bormi, uni ham qo'shib qo'yaman bitta deb. Demak, nechta ekan? Bunga buni qo'shsam 17 ta, birini qo'shsam 18 ta. Bütün son yechimda aniqlanar ekan. Hop, demak bu esa mana D javobda keltirilgan. Hop, demak 81-misolimizda dastlab natural logaritmning oldida turgan qiymatni 0 dan katta degan shartni kiritaman. X kvadrat minus 27 katta 0 dan. Hop, hamda mana bu y'ning darajasida mana bu natural logaritm degani asosida y bor degani. U esa nima deb birdan katta shunday deb tashlab yuboraman uni. Tashlab yuborsam quyidagicha hosil bo'ladi. 3x kvadrat hop minus 27 nima bo'ladi? Kichik yoki teng 21 dan bo'lib qoladi. Mana ko'rib turibmizki, ikkita tengsizlikka erishdik. Hop, birinchi mana busini birinchi deylikda, uni birinchi yechaylik. Hop, birinchisini. Hop, endi uni 0 ga tenglasam nima bo'ladi? X kvadrat teng bo'lib qoladi. 3 ga bo'lib yuborsam 27 dan 9 ga. X teng bunda plus hamda minus 3 ga. Endi oraliqqa qo'ysam, mana bu yerda 3 bor, mana bu yerda esa minus 3 bor. Hop, endi 3 dan kattaroqsam, misol 4 soni bersam bu yerga 4 ning kvadrati 16, 3 ni ko'paytirsam ham musbat bo'lib ketar ekan. Musbat 0 bersam 27 qoladi, manfiy bu yerda ham musbat. Endi shartga ko'ra qaysi oraliq? Musbat oraliqlar yechim mana bu tomonlari. Endi bu uchun. Endi mana bu ikkinchisini yechamiz. İkincisini yetsak, hop 21'ni bu yoqqa olib o'taman. 3x kvadrat. Bu bilan bu 2 ta minus qo'shilib, minus nechi bo'lib qoladi? 48 ga teng bo'lib qoladi. Kichik yoki teng 0. 3 ga bo'lib yuboraman endi. 3 ga bo'lib yuborsam x kvadrat minus 16 kichik yoki teng 0 bo'ldi. Endi buni 0 ga tenglasam x teng plus hamda minus 4 ga teng bo'ldi. Endi oraliqqa qo'yaman. Hop, bu yerda 4, mana bu yerda esa minus 4 bor. 4 dan kattaroqsam, misol 5 soni bersam bu yerga 5 ning kvadrati 25 minus 16, demak musbat. Bu yerda esa manfiy, bu yerda esa musbat bo'ladi. Hop, shartga ko'ra manfiy oraliqlar yechim, ha? Endi bu yerda mana bu yerda 3 bormi? 3 esa nima deyapti? Bu tomonni olasan deyapti. Natijada 3 bilan 4 oraliq yechim. Mana bu yerda esa minus 3 bor. U esa bu tomonni olasan deyapti. Demak, yechim quyidagicha bo'lyapti. Minus 4 dan minus 3 gacha minus 4 kiradi. 3 esa kirmaydi minus 3 va 3 dan 4 gacha. Mana shunday yechim bo'lyapti aziz do'stlar. Endi shartga ko'ra tengsizlik nechta butun sonda o'rinli bo'ladi? Nechta butun sonda? Minus 4 da o'rinli bo'ladi. Uni orasida boshqa son yo'q. 3 bilan 4 orasida ham boshqa butun son yo'q. Minus 4 da 4 da o'rinli bo'lar ekan do'stlar, ya'ni 2 ta da. 2 ta deyilgan javob esa mana Y javobda keltirilgan.